Bilmasam. Jigar, tanlang. Shok. Tanlang, любой ni olib beraman, jigar. Gref mandan. O'zi 9 kapilimiz bor ikkalamizda ham. E, jim turaversangiz endi. Ikkalamizga berilgan pul, если что, bitta sizga alohida emas. Endi ozgincha Kulmang. jigarim yana qiladi o'zimda. E, kulmang. Sizni ishxonangizda Ravshan Komilov deb chaqirishmasdan. Hop. Dadash. Ha, voy, mana ichiga solamiz sotib olgan narsamizni. Ya, Voy. ma hazillashdimi? Yig'laganim ya. Ha, mana bular nima ekan? Mashina olib boraychi bitta. Rozimisiz, jigar, aytgancha? Men olyapman, qarang. Ay, mayli, o'zingiz do'lingizga olsiz. Jonlisi ham bor ekan, jon to'ldiradigan ham bor ekan. O'zi nima bu? Uxlab qolamanmi deyman-u. 6K bu nima balo? Medium health pack. Ya. 3K. Uh! Ya. Voy, nima oldingiz? Bir kapirimiz qoldi. Shu nafsim buzg'unlik qildi-yu dey. Bile, siz Qani? bilan kiyingani ham borib bo'lmas ekan bir yoqqa. O'zi boya Mana yoqdan olinadi u, по-моему, mana buni ichidan olinadimi u? Da shunaqa-yu. Yo'q, qayerga bo'lib ketdi u? Или 1 2 300 dami sizda? Ye, buni ham olish kerak ekan. Hozir biz bir Bir kap pulimiz qoldi-da. Nima olamiz unga? 1000 dollar. 1000 dollarga ata ikkita uchta match yutib, ko'proq pul yig'sa ham bo'lar ekanmi deyman a. Ha, endi qarang a. Eng arzon narsa 2 dollar ekan, qizig'i bu yerda. 2 2 2000 dollar. 2000 dollar. Kasi bor. Uzra, Ha. uzra. Valla qaytamiz endi. Hay, qochdik. Mayli. Bir kishilik narsa oldingiz, xayrli bo'lsin ish qilib. Maketga turib yig'layman hozir shu joyida burchakka borib.